Biz kemayishni boshladik. Birin ketin kemayib, oxirida g'oliblar qoladigan onlar tomon yaqinlashayotgan edik. Balki g'oliblar ham bo'lmas. Agar siz tinch, totuv, halol hayotda yashayotgan bo'lsangiz, demakki qonun qoidalarga rioya qilgansiz. Men esa tobora o'tmishdagi xatolarimni jinoyatlarimni sodir qilishimga majbur bo'lishimni his qilardim. Bunda esa hatto menga shomilog'a ham yordam bera olmasdi. Telefoningizdagi barcha kontaktlarni ro'yxatini olamiz. Mana oling. Lekin opangiz sizdagi kontaktlardan qo'ng'iroq qilmaydi. Ko'chada kimdandir telefon olib, yoningizdagi kimgandir qo'ng'iroq qilishi mumkin. Opam bunday qilmaydilar. Ular professional jinoyatchi emas. Vaziyat qurboni. Lekin uning yonidagi odam professional. O'zingizni qo'lga oling-ku. Agar opangiz chet elga chiqib ketsa, bir umr yo'qotamiz. Siz ham, biz ham. Bunday bo'lmasligi kerak. Jiyaningizning yonida bo'lasiz. Uy ichida ham, podestda ham. Ko'chada ham odamlarimiz navbatchilik qilishadi. Xo'p. Opangiz yolg'iz o'g'lini tashlab ketmaydi. Bolani olib ketishga esa shomil kelishi mumkin. Ochmi uzoqda emas. Shu yerda sodir bo'lish ehtimoli bor. Opam qo'ng'iroq qilsalar hammasini tushuntiraman. Qanday bo'lmasin ko'ndiraman. Lekin qo'ng'iroq qilmasalarchi? Qo'ng'iroq qilishini Xudodan so'rang. Qo'ng'iroq qilmasa, oqibati uchun javob bermaymiz. Tushundingizmi? Kim u? Tanishim. Ovoz kuchaytirgichni qo'shib gaplashing. Alo, assalomu alaykum. Hozir bandman. Keyinroq o'zim qo'ng'iroq qilaman. Xo'p, Bahrom aka. Nega tuzukroq gaplashmadingiz? Ko'nglimga sig'maydi. Menga ham, onamga ham, jiyanimga ham. Lobarapam tirik keraklar.
Agar onam eshitsalar. Bu balo qayerdan qarab turgandi ya. Opangiz bizga ham tirik kerak. Qonun ustuvorligi uchun iltimos qilyapman. Yo'qsa bu yerdan chiqib 1 soatdan keyin uylarga boringlar. Darhol militsiyaga yurishni menga zarari yo'q. Ammo ikkovingizga ham zarari bor. Hammasini tushundik. Militsiyaga borishlarining hojati yo'q. O'zlari bilan topib olishadi. Chiquringlar. Ha, yana bir gap. U ketmaydimi? Amerikalikning masalasi hal. Nima qilmoqchisiz? Hech narsa. U endi mavjud emas. Ha, mavjud emas. Men hech kimni ko'rayotganim yo'q. Qani? Junaylar. Ketdik. Sen bilan ham xayrlashaman, Ponti. Mudrayotgan ajdaholaringga ayt, yaxshisi mudrashda davom etishsin. G'ish qolibdan ko'chdi, Shomil. Lobar qayerda? Bilishing shart emas. Ketrini lobarni olib kelganda o'ldirilishi aniq edi. Sandan ham tashvishlanyapman. Har doim buni teskarisi bo'lgan. Lobarni olib ketganlarni meni o'zim yo'q qilganman. U olib ketsang menga minus. Tilingdan ilinding. Bu tildan ilinish emas. Haqiqat aytdim. Qachongacha uni qumordan uzoqroq ushlab turmoqchisan? Bir umrga. Buni uddalashim uchun bir qadam qoldi. Bunda o'zing bilasan. Aytganimdek, men lobarni sinim deb bilaman. Niyatim unga yaxshilik qilish. Qimor yaxshilik emas. U endi hech qachon qarta o'ynamaydi. Hatto qo'liga ham ushlamaydi. Hop ketsa ketsin. Ammo kelajakda qayerdadir qarta o'ynasa, mudrayotgan ajdarholarning birinchi shartini bajargan bo'ladi. Gap tugadi, Ponti. Ammo vidolashmaymiz. Sen shuro davri qimorbozi sifatida bir masalada menga kerak bo'lasan. Qaysi masala? Maxsus belgi qo'yilgan 3 qarta masalasi bo'yicha. Bu ishni oxirga yetmadim. O'lgidek qaysar yigit ekansan. Bu yerdan chiqib ketadigan boshqa yo'l bormi? Bor. U ana yerda. Kelgan zahotim bildim. 3 yo'l bor. Sendan boyol chiqib ketadigan yo'l bormi deb so'rayapman. O'sha yerdan chiqarib yubor. Marta. Не забудь, что я сказал. Hamma gaplarim qulog'ingda bo'lsin. Не сделай, что надо. Aytganlarimni bajarmasang, yerni ostidan bo'lsa ham topaman. Rahmat. Хорошо. Tushundim. Qurolingni menga kerak emas. O'ylaymanki, senga ham kerak bo'lmaydi. Bor. Hozir. Idiom. Yur. Я покажу тебе. Senga yo'lni ko'rsatib boraman. Alo, uzr. Telefonni to'satdan o'chirishimga to'g'ri keldi. O'zingizcha nimalar deb aljirayapsiz? Aljirashmas. Bu ishni har tomonlama o'rgandim. Eng to'g'ri yo'l shu. Tirik ekansiz, ozod ekansiz. Shukr qilmaysizmi, Usmon? Bular men uchun emas, lobar. Siz uchun. Telefonda uzoq gaplasha olmayman. Qayerda uchrashamiz? Uchrashishning iloji yo'q.
Telefoningiz bor ekan. Bundan chiqdi tutqunlikda emassiz. Telefon meniki emas. Shunchaki xohlamayapsizmi? Yana bir marta takrorlayman. Surishtirdim. Vaziyatingiz eng og'ir nuqtasiga yetgan. Noto'g'ri qaror qabul qilib qo'ymang. Alo. Lobar. Eshityapsizmi? Usmon. Kim yubordi sizni? Nega kelganimni aytdim. Agar meni sotilgan deb o'ylasangiz, katta xato qilasiz, Lobar. Sizni Gretsiyadagi tergovlarda ham sotmadim. Turkiyada ham. Xo'p, uchrashaman. Lekin foydasi yo'q, Usmon. Men ham shuni aytyapman-da. Ma'qul kelmasa, o'z yo'lingizdan ketaverasiz. Kechasi Qizil supermarket yonidagi burger oldiga keling. Qayerda? Manzilni pochtangizga yozib qoldiraman. Toshkentdagi kirakashlar tushunadigan tilda. Xo'p. Shunisiga ham shukr. Keling, kiravering. O'tiring. Qani? Buing seni to'yinga tayyorgarlik ko'rayotganlardan xabaring bormi? Xatna to'yimi? Xatna qilingan. Odat bo'yicha bizda 3-4 sinfgacha katta to'y qilinadi. Sunnat to'y deyishadi. Bilaman. Lekin bu jiyan katta bola bo'lib qolgan. Sevgan qizi bo'lsa, kelinchaga olib bersak ham bo'ladi. Avval tog'am o'zlar o'ynamasinlar. Iye, hali tog'ang uylanmaganmi? To'g'ri aytadi. Uylanish kattadan Bahromboy. To'g'ri. Hayotimiz to'ylardan va yaxshi kunlardan iborat bo'lishini xohlayman. Shuning uchun biz kecha-yu kunduz xizmatdamiz. Bizga ham oson emas. Boya qo'ng'iroq qilgan qiz oddiy tanishim emas. Unga uylanmoqchiman. Jiyanim to'g'ri aytdi. Uylanasiz. Hayot hali oldinda. Ha. Jinursan. Muhim gap yodimdan ko'tarilibdi. Bir daqiqaga chiqaylik. Hozir qaytaman, jiyan, xo'p? Sharipov qani? Tashqarida. Shomil sizni taniydimi? Bilmasam. Menimcha yo'q. Unda ish chatoq. Shomil sizni tanimasa, unda otib qo'yishi mumkin. Opam g'o'zini do'st ko'rsatib, dushmanlik qilayotgan o'sha nusxiga yuqori baho beryapsiz. Bu yerda shuncha odam kela oladimi? Unga noto'g'ri baho bergan yevropaliklar ham, amerikaliklar ham shunchaki o'lib ketishgan, Bahrom. Qo'rqmayman. Ko'rsam yuziga tupuraman. Biz ham undan qo'rqmaymiz. Lekin sizni hayotingiz boshqa masala. Opamning boshiga kulfa tushganda nimadan qo'rqishim kerak? Gap bunda emas. Shomil o'lim mashinasi. Bolani olib chiqish uchun qimirlagan tirik jon borki, o'q uzadi. Chunki unda sizni yoki meni kimligimni surishtirishga vaqt bo'lmaydi. Unda bu kishilar nega kerak? Qo'riqlash xalqasini yorib o'tib, bu yergacha yetib kelishi dargumon, Bahrom. Lekin boshqacha yo'l tutsa-chi?
Siz uchun boshim bilan javob beraman. Nima qilay unda? Ketaymi? Sizga qo'ng'iroq qilgan qiz Toshkentdami? Ha. Boring. U bilan uchrashing. To'yingiz haqida gaplashing. Ungacha Parvizning yoniga psixolog chaqiraman. Shunaqa paytda uchrashuv ko'nglimga sig'adimi? Maslahatlashib, keyin sizni chaqiraman. Aytganimni qiling. Yaxshi. Jiyanim bilan xayrlashib chiqay. Ammo darroq qaytaman. Jiyanimni berib qo'yadigan qo'rqoq emasman. Qizni ham tekshirib ko'ramiz. U bilan gaplashishni boshlaganimda Lobar opam qamoqda edilar. Xohlaganingizcha tekshiring. Eshitaman. Xo'p bo'ladi. Hozir aytaman. Kecha tunda choponning xotinini navbatchilik qismiga qo'ng'iroq qilganini aniqlashibdi. Nima debdi? Telefonim bosilib ketibdi degan. So'nggi manzil aniqlanibdimi? Oxirgi kuzatuv kamerasi orqali ularni qaysidir ishlab chiqarish korxonasi hududiga ketganini aniqlashibdi. Tushunarli. Kechirasiz. Labay. Telefoningizni berib tura olasizmi? Bemalol. Meniki ofisda qolib ketdi. Marhamat. Rahmat. Arzimaydi. Hozir. Eshitaman. Bu men, Martaman. Telefon ko'chadagi o'tkinchiniki. Ты куда пропала? Qayerga yo'qolib qolding? Дело дрянь. Ishi rasvo. Едва спаслась. Zo'rg'a qutuldim. Вы должны как можно скорее забрать меня отсюда. Мне нужно тезрок ольке керек. И если попадусь в руки, буду вынуждена сдать всех. Qolga chiqsam, majbur qilishadi. Где Катрина? Катрина qani? Бежала. Qochib ketdi. Когда прибудет Европаga borganida menga aloqaga chiqadi. Лобар уничтожена? Лобар o'ldirildimi? Нет, жива. Yo'q, tirik. Ушла с Шамилем. Шамил bilan ketdi. Проклятие. Lanati. Сколько Qancha odamni boshini baloga qo'ydinglar? Zudlik bilan bir reja bo'yicha aytilgan joyga kel. Хорошо. Xo'p. Спасибо. Рахмат. Arzimaydi. Вы тоже. Sog' bo'ling. Будьте здоровы. Siz ham. Sen bilen kol gitsem kamide beş yıl oturama. Şuna kapayıp deyem kurallı kaytar adıma. Tintek. Yaxshimas. Janobim Mirshablar. Dilruh, to'xta. Yo'q. To'xta Dilruh. Siz o'z yo'lingizdan, men o'z yo'limdan ketaman. Bilaman. Meni ko'rishga qamoqqa bormaysan. Aytar gapimni aytib olay. Bolalarni ehtiyot qil. Ular siz ham katta bo'lishadi. Bolalarimga meni yomonlama, iltimos. Xavotir olmang. Ularni ruhan ezmayman. Rahmat senga, Dilruh. Mendan rozi bo'l.
qachonlardir o'zlari haqiqatni bilib olishadi. Sizni men qarg'amayman. Bolalaringiz qarg'aydi. Dilruh. Qo'yxona burchagiga pul ko'mib qo'yganman. Bolalarim uchun ishlat. Halol pul ko'mib qo'yilmaydi. Harom pul esa hech kimga kerak emas. Bo'lmasa teginma. Qamoqdan chiqib o'zim ishlataman. Iloyim chirib yo'q bo'lib ketsin. Olinglar. Sekin. O'zim, voy. Qo'lim og'ritma. Qarshilik ko'rsatish befoyda. Sekinroq. Qolganini bo'l. Sekin. Kelyapsizmi? Keldim, qayerdasan? O'sha joydami? Ha, aytgan joyimdaman. Ko'rmayapman-ku. Qani siz? Kirish joyidaman. Bu yoqdaman. Ko'rdingizmi? Mhm, ko'rdim. Sizga zo'r xabar aytaymi? Aytchi. Yana nima? Sovchilarni butunlay yo'q qilgan kuni tadbirkor qizga aylandim. Endi men ham tadbirkorman. Sizga o'xshab. Qo'y sencha nazokat. Juda bo'lmaganda sexda ish boshqaruvchi yoki marketingchi bo'ldim desang ishonaman. O'zim ishlagan tikuv sexini sotib oldim. Yosh bola emasmi? Ko'rmayapsanmi, kayfiyatim yo'q. Ishonmasang ishonmang. Sexni sotib ololmaysan. Yoki ijaraga oldingmi? Joyni ijaraga olmoqchiman. To'xting. Nega kayfiyatingiz yo'q? Tabriklash o'rniga nuqul ters gapiryapsiz. Nega kayfiyatim yo'qligini senga ayta olmayman. Pulni qayerdan olding? Kredit uchun garovga qo'yadigan hech narsang yo'q edi-ku? Uddaladim. Qayerda yashayapsan? O'sha joyda. Ishim yaxshi bo'lib ketsa, uy olaman. Hozircha ijara. Nega menda gumonsirayapsiz?
Sizningcha maoshidan pul yiqqan odamlargina biznes boshlaydimi? Kimnidir aldab darrov qaytaraman deb pul olmadingmikan deb o'ylanib qoldim. Kim menga pul beradi? Sizningcha tovlamachimanmi? Kvartirangga borsam bo'ladimi? Xafa qilyapsiz, Bahrom aka? Borishimni xohlamayapsanmi? Yo'q. Nega endi? Siz shunday ohangda gapiryapsizki, qo'shnilaringdan sen haqingni surishtirmayman, qo'rqma. U yer eski hovli. Bir oila ko'chib keldi. Shuning uchun xohlamayapman. Shahar markazidan yangi kvartira topsam, taklif qilaman. Endi gumonotlarga rostmana yo'q sepyapsan. Borsiz boring. Bugunoq. Ish haqida gaplashaylik, Bahrom aka. Sabrim chidamay ketyapti. Seximda mahsulotlarni sotib olasizmi? Ha. Ochig'i Samarqanddan uzoqroqda yashashni istagandim. Niyatimga yetdim. Faqat siz nega birdan o'zgarib qoldingiz? Axir hammasini siz uchun qilyapman-ku. Men onamdan uzoqda yashashni istamayman. Opam Toshkentda yashaydilar degandingiz-ku? Opam haqida gaplashmaylik, iltimos. Ba'zilar axir ikkita shaharda tepa-teng yashashadi-yu. Qishda Toshkentda, yozda Samarqandda. Onangizga shu haqida aytganmisiz? Nazokat, senga nimalar bo'lyapti? Pul topganingdan beri oilam haqida hukm chiqarishni boshlayapsan. Qachon hukm chiqardim? Haqiqatan bugun kayfiyatingiz yo'q o'xshaydi. Yaxshisi ovqatlanaylik. Yugur-yugurlar bilan bo'lib tuzam totganim yo'q. Tomog'imdan suv ham o'tmaydi hozir. Nima qilsam xursand bo'lasiz? Rosti xursandchiligimga sherik bo'lishingizni kutgandim. Bir ishim o'xshasa ikkinchisi o'xshamaydi. Doim shunaqa. Opamni taqdiri haqida eshitganmisan? Sarpal. Bahrom aka. Baxtli turmush qurish uchun o'gay otam pianist ekanini, oilamizdagi janjallarni unuting. Men ham sizning yaqinlaringizni, muammolarni unutaman. Agar nima agar? Agar birovlar uchun turmush qursak, bu oilaning ustunlari o'zimiz emas. Birovlar bo'lib qoladi. Nazokat. Oilamdagi muammolarni ochig'i senga sezdirmasligim kerak edi. Jinnimisan? Nima qilyapsan? Sizga teng bo'lish uchun jonjahdim bilan harakat qilyapman. Bo'lmasa, mardikor bo'lib yurardim. Meni motivatsiyam siz, Bahrom aka. Motivatsiya? Rostdan jinni bo'lib qopsan. Pulni ko'tara olmayapsan. Men bilan baxtli bo'lishingga nega bunchalik ishonasan? Tushundi. 100 yoshimgacha siz bilan baxtli yashaganmishman. 100 yoshingacha? Tushim o'n keladimi, Bahrom aka? Tushing o'n kelsin. Rahmat.
aqldan ozibman. Men uchun hammasi juda yomon tugayapti. Parvisiz qanday yashayman? Yo'q. Uni olib kelish kerak. Bugun haq. Kuralini tüşür, Lobar. Senge ait yapman. Senge nimalar bol yaptı. Otur. Oğlum sizi yaşasını kotar olmayayım ben. Agar uni bu yerga olib kelmasangiz, bolamni mendan siz ayirgan bo'lasiz. Shunaqami? Undan ayrilyapman. Sekin asta ayrilyapman. To'g'rimi? Xushing o'zingda emas, Lobar. Davolanishing kerak. Shuning uchun bu yerda yolg'iz qolgandan ko'ra men bilan ket. O'g'lingni keyin olib ketamiz. Yo'q. Oğlum siz hiç qayoqqa ketmeyman. Oğling hozir uyingda. U yerni maxsus guruh yigitlari qo'riqlashyapti. Kim qo'riqlasa ham oğlimni ko'rishim kerak. Shomul og'a. Avval uni bir kun ko'rmasam chidardim. Endi esa. Undan bir umrga ayrilayotgandekman. Hozir bitta shahardaman. Bitta havoda nafas olayapman. Bu kullar g'animat deb qo'rqayapman. Buning uchun uyinga hujum qilishim kerak. Menga o'g'lim kerak. U yerga tajribali jangchilar kelgan. Ular ham o'ladi, men ham. Rozimisan? Unda men ham boraman. Otishni bilganing, jang qilishni bilasan degani emas. Otishmaning birinchi daqiqasida seni o'ldirishadi. Uyimga borsangiz, o'g'lim bilan birga tirik qaytishga va'da berasizmi? Agar bolamni boshqa joyga ko'chirishsa, hech kim siz ham qaytib olib kela olmaysiz. Jangchilarni sendek yosh xotinlari, parvezdek bolalari va onangdek onalari qon yig'lab seni qarg'ashlariga rozi bo'lsang, boraman. Lekin siz maktab oldida hujum qilmoqchi edingiz. Bu mening rejam edi. Bunisi esa seniki. To'g'ridan to'g'ri hujum qilishdi. Yaradorlar bo'lmaydi, Lobar. Aks holda mendan ham parvezdan ham ayrilasan. Biror narsa yeymizmi? Burgermi? Aytdim-ku nazokat, hozir hech narsa o'tmaydi deb. Buncha ta'sirchansiz. Biznesmen odam sal toshbag'irroq bo'lish kerak. Pul topdim deb toshga aylanib qolma. Alo. Sevgilingiz bilan yaxshi o'tiribsizmi, kuyov bola? Qancha desa bo'ladi. Jiyanim qalay? Psixolog ketdi. Jiyaningiz sizni so'rayapti. Qolaversa biz ham o'ylab ko'rdik. Uyda bo'lishingiz kerak. Boraman. U uyg'onmasidan tezroq keling. Sizga o'q otmas nimcha beriladi va otishma vaqtida o'zingizni qanday tutishingiz bo'yicha qisqa dars o'tiladi. Xo'p. Kvartiramga bormaysizmi? Bugun emas. Jiyanimni tobi yo'q. Yonida bo'lishim kerak.
Ko'rishguncha.